Hurmatli haydovchi, spirtli ichimlik iste'mol qilganingizni tan olasizmi? Tan olaman. Haydovchi bilan muloqotga kirishadi va haydovchidan boshqa insonlar bilan gaplashib, ularga hisobot berishga majbur emas. Qidiruvda ekanligi aniqlandi, vaqtinchalik saqlash uchun jarimalarni joylashgan. Spirtli ichimlikdan mast haydovchini yo'l-patrul xizmati inspektori aniqlashgan va hozirda rasmiylashtirish jarayonlaridan bevosita tanishamiz. Inson uydan chiqar ekan eng birinchi orzusi eson-omon yana oilasi bag'riga qaytish bo'ladi. Ammo afsuski, qoidalarga bepisand munosabatda bo'lganlar tufayli kimdir shu orzu bilan uydan chiqib, lekin ortga qaytmasligi ham mumkin. Shunday holatlarning oldini olish maqsadida jinoyatchilikka qarshi kurash, huquqbuzarliklarning oldini olish hamda yo'l transportlari hodisalari profilaktikasining tashkil etish maqsadida Ichki ishlar vazirligi Jamoatchilik xavfsizligi departamenti hamda yo'l harakati xavfsizligi tarkibida ishchi guruh tuzilib, nazorat, reyd va targ'ibot ishlari olib borildi. Tadbir boshidan yo'l-patrul xizmati inspektorlari tomonidan 8114 ta qoidabuzarliklar, shundan 4070 ta qo'pol qoidabuzarliklar, jumladan 320 ta transport vositasini boshqarish huquqi bo'lmagan shaxslar tomonidan transport vositasini boshqarish, 1181 ta hujjatsiz boshqarish, 78 ta ko'zgusimon tusi o'zgartirilgan oyna o'rnatish, 208 ta svetoforning taqiqlovchi ishorasiga bo'ysunmaslik, 22 ta qarama-qarshi harakatlanish holatlari aniqlanib, 2708 ta transport vositalari jarima maydoniga joylashtirildi. Ayrim haydovchilar hattoki spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda rolga o'tirganliklari aniqlanib, ularning xavfli xatti-harakatlariga o'z vaqtida chek qo'yildi. Tezkor chorrahasida Nexia rusumli davlat raqam belgili avtotransport vositasi to'xtatilganda haydovchidan spirtli ichimlik hidi kelganligi uchun transport vositasidan tushirib, tegishli tartibda alkotesterdan o'tkazganimizda alkotesterda 309 milligram miqdorda spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha transport jarima maydoniga qo'yilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilyapti. Hurmatli haydovchi, spirtli ichimlik iste'mol qilganingizni tan olasizmi? Tan olaman. E'tirozlaringiz yo'q-a? Bu holat boshqa qaytariladi? Boshqa qaytarilmaydi. Siz yosh ekansiz, nima qilasiz? 2000-yil bola spirtli ichimlik iste'mol qilib transport boshqarishga ko'rmayapsizmi? Dolzarb tadbirlar ketyapti, xavfsiz va sog'lom yurt tadbiri davom etyapti. Bu holat boshqa qaytarilmasin. Boshqalar esa avtomobillarning qonun talablariga zid tarzda qayta jihozlab, umumiy xavfsizlikning xatar ostiga qo'yganliklari uchun javobgarlikka tortilishdi. Shu bilan birga velosipedchi va moped haydovchilari tomonidan sodir etilgan 48 ta yuk avtomobillarida vazn va gabarit me'yorlarini buzish bilan bog'liq 60 ta qoidabuzarliklar aniqlanib, ushbu transport vositalari belgilangan tartibda jarima maydoniga joylashtirildi. Bundan tashqari Namangan shahar, Davlatobod, Yangi Namangan, Norin, Chortoq, Mingbuloq, Uchqo'rg'on, Yangiqo'rg'on, Pop, Uychi hamda To'raqo'rg'on tumanlari xalq deputatlari vakillari, mahalla faollari va hududdagi o'quv muassasasi hamda tashkilot rahbarlari ishtirokida 15 dan ortiq uchrashuvlar o'tkazilib, 1,5 ming nafardan ortiq fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borildi. Reydning asosiy maqsadi yo'llarda tartib-intizomning mustahkamlash, har bir fuqaroning hayoti va xavfsizligining himoya qilish. Tungi tadbirlar orqali yana bir bor shunga amin bo'ldikki, qonun hamma uchun barobar. Mas'uliyatdan qochishning ilojisi yo'q. Yo'l barchamizning umumiy maydonimiz. Har biringiz o'zingizdan tashqari boshqalarning taqdiri, oilasi va hayoti uchun mas'ul ekanligingizning unutmang. Husniddin Hamidov, Rustamjon Soqjonov, Ovoz informatsion dasturi uchun Namangan.